Farg'ona tumanining Yordon qishlog'ida bir cho'pon bor. Bolaligidan tog'ning eng baland qismlariga echkilarni olib chiqib, shu yerda boqadi va ko'paytiradi. To'rt faslda ham faoliyatni to'xtatmaydi degan gapni eshitib qoldik. Afsuski, Shohmardonga biroz kech yetib keldik. Va bu yerliklarning aytishiga qaraganda, cho'pon tonggi soat 6:30 va 7:00 chorvalarni haydab, tog'ni yuqorisiga olib ketar ekan. Biz taxminan 1 soat va 20 daqiqa tog'ning yuqori qismiga chiqishimiz kerak. Qolaversa, dengiz sathidan 1767 metr yuqoriga ko'tarilamiz. Cho'pon ota tongdanoq shu yerga otlangan ekan. Uni topish uchun esa hayot aka bizga hamrohlik qildi. Maksimalni 5 kilometrni bosib o'tamiz-da. Bo'lmasa 4 kilometrda bo'lishi ham mumkin. Hozir cho'ponni oxtarib yuribmiz-ku. 4 kilometr, endi qaysi tomonga chiqib ketganini bilmaymiz. Endi misol shu 5 kilometrga chiqish uchun 1 soat vaqt oladi. Misol men o'zim yuradigan bo'lsam, endi biz o'rganchimcha o'rgangan shu qishlarda taxminan 2 soatdan ko'proq yuqoriga ko'tarildik. Ammo cho'pon ota shu qadar uzoq ketgandiki, topish biz uchun qiyin bo'ldi. Yo'l yurdik. Yo'l yursak ham mo'l yurdik. Nihoyat biz cho'pon otani topdik. 200 ga yaqin echkilarni boqayotgan ekan. Suhbatlashdik. Echkini ertaman soat 6:30 7:00 haydab ketaman. Kechgacha olib chiqib tog'da boqib chiqaman. Chiqishda qiynalmaymiz, o'rgan qo'yamiz. Yetib chiqsa yosh holi dam olib yotamiz. Tog' boshiga chiqib. Tomosha qilib. Bo'ldi. O'tga yuz bor. Cho'pon otaning mana bu xaltachasi va uning ichida nimalar bor ekanligi bilan qiziqdik. Durbin bor. Nima uchun durbin kerak? Durbin eskiga qaragani kerakdi. Arg'amchi bor. Nima uchun arg'amchi? Arg'amchini ichki birajiga qamalib qolsa olamiz. Tosh bosh ichiga qamalib qolsa, shuning ro'zaga arg'amchi solib yuramiz. Shuning arg'amchi. Endi undan tashqari ovqatlaringiz ham bo'lsa kerak, suviz. Ajabani 2 litr suv olamiz ichishda. Yetadimi kechgacha? Kechgacha yetadi, havo salqin bo'lsa. Havo kun issa keyin kirani 3 litr ladra olamiz. Hozir kun maligi, sovuqligi 1 litr suv yetadi. Abduxon otaning 10 moli, 15 qo'yi va 50 echkisi bor. Suv sog'atmasangiz o'zi suv o'zi. Lizingudi toshni yaxshi suyib, toshga shunga lizingudi kirasuvga yozdi, bir kun ola ular kirasuvga. Ya'ni yangi uy kiyib chiqishga yetasiz. Bu lizingudi yaxshi chiriydi. Chunki talaga kiysangiz, bir oylik kiysam bo'ladi. Shag'al pag'azdan toshdan tushgani ham yaxshi ushlab qoladi oyog'i. Ustiga ochsam talaga nimalarni kiyamiz. Qorong'i ham yetib oladi tosh boshlab, shunga nimalarni ustiga ochamiz. Abduxon cho'ponning so'zlariga qaraganda, hozir juda hushyor bo'lish kerak. Sababi echkilar bolalash arafasida tog' qo'ynida ko'payadigan bo'lsa, uni bo'ri yoki burgut olib ketishi mumkin. Echkini ko'rmay qolsa, tuqqanda panaraqqa o'tib tug'adi echki. Undan vaqti ko'rmay qolsa, echkini paylab turib, burgut ularni olib ketadi. Echki qolaveradi ma'lagancha. Burgut qoladi ularni. Shunda hushyor bo'lish kerak. Panaraqqa o'tsa, bo'ri bo'lsa, bo'ri ham yeb qo'yadi. Paylaydi, nima joydi? Xilva joydi paylaydi bo'ri. Burgutlar nafaqat uloqchalarga, balki katta echkilarga ham hamla qilishi mumkin. Cho'pon durbin orqali birma-bir nazorat qilib turadi. Katta echkini ham oldirib qo'yadi burgut. Paylab turadi, osmondan yaxshi ko'rinadi ularga. Urgan qo'yni ko'taradi uyasiga qarab. Birasa bo'lilgan vaqti bo'ladi, tuxum qo'ygan vaqt. Shunda sanqiydi. Echkilar atrofida o'rlashaveradi, toshga o'tirib olib paylab. Cho'ponlik oson ish emas. Tong saharda uyg'onasan, yuqoriga ko'tarilasan, ob-havoni har qanday haroratiga sabr qilasan deganidir. Qiyinchilik ham bor, hali qori bor, tumoni bor. Havo past bo'lsa qiynaydi hech kim. Sovuq bo'lsa turmaydi. O'tiradi, yobormasa yarim yoqa, yarim yoqa tashlaydi. Otaning aytishicha, qish kunlari chorvalarni boqish juda qiyin, yoz kunlarida esa u qadar qiynalmaydi. Qishda kelmaydi, kun qisqa bo'ladi, qonni nima to'ymay qolib ketadi. Yozda kunlar uzayib qoladi, issiq bo'ladi, suvga tashlab ham o'zi ham yetkazib, bolasiga ham tushadi, tuqqandan keyin qolmaydi. Har kuni bitta joyda boqasizmi yoki har xil joylarda? Yo'q, har xil joyda boqamiz. Bir kun yig'ada bo'lsa, bir kun bog'da boqamiz. Bir joyda bo'lsa, u to'xtamay qiynaydi hech kim. Tushlik bo'ldi.
ota oziqlanishi uchun taraddud ko'rardi. Tog' bag'ridagi qurib qolgan shoxshabalarni yig'adi, olov yoqadi. Sovuqda qaynoq choy jon rohati deydi cho'pon. Shu sababli kichik idishda suv qaynatadi. Ochig'i tog' choyidan biz ham iste'mol qildik. Chindan ham lazzatli. Baqalashkani qo'yamiz, o'tin terib qaynatamiz, qaynaydi. Talada chiqqan choy bari boshqa bu baqalashkan choy. Uydagidan ham yaxshi bo'ladi, shirin bo'ladi talada choy. Shu ham ro'non ham yo'laverasiz. Nima qo'shib? Nimani olamiz, nima qo'shib? Qantadi, boshqa nima edi, o'rigida qoladi. O't yoq, nima qilamiz, albatta. Ota parvarishlaydigan chorva hayvonlarda xaridori ham ko'p. Yo'q edi, toza havoda yuradi. Go'shti juda shirin bo'ladi deydi Abduxalil Tillayev. Tog'da yegan mol go'shti bari shirin bo'ladi. Tog'dagi boshqacha bo'ladi, jiyolar deydi. Ayniqsa suti. Bahorda tuqqan vaqtda suti ham yaxshi bo'ladi. Shunga ham jiyolar ichgan jimcha mehmon keladi. Chay oladi. Hali kasallarga ham dori deb